Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Biz mana vokzalga keldik, Toshkentga yo'l oldik. Ya'ni uzun marketplace'ga tovarlar joylab kelishimiz kerak. Keyin yana birdaniga biznesmen Anvar Abduqayimning biznes treningi ham bo'ladi. O'shanga birdan qatnashamiz. O'shaning bilan birga boramiz. Toshkentliklar juda kech uyg'onadimi deymanda. Soat 8 bo'ldi. Mana O'rikzor bozori, o'lmasa Optim bozor 50% kelgan qolganlar. Hali endi uyqudan turib choy ichayotgan bo'lsa kerak. Thank you.
ana kör turganız iş jarayonu bo'layapti, tugamaydi bu narsa. Mana bu oqmas, ko'rib biladi. Hal qilamiz, fotoga qilinadi. Har bir roviga bitta shtrixkod yopib qo'yamiz mana bu yerda. Mana naklatnoylar yozganmiz. Har bir mahsulotda nechta nima yo'natishimizda uzun skladiga karobkalarga joylaymiz. Ya'ni naklatnoy yozsam ikkita tuziladi. Bittasi karobkaning ichiga, bittasi tashqarisiga yopishtirib o'boriladi. Kimlar uzun skladdagilar qabul qiladi, o'zlari satrofga qiladi. Naklatnoy tuzilgandan keyin bu ko'rsataman. Assalomu alaykum. Naklatnoy tuziladi, keyin ism, familiya, qo'l qo'yib topshiriladi ularga. Bo'ldi. Ular shtrixkod bilan, ya'ni nazar orqali qabul qiladi o'zlari, ko'rib. Shunday hali bu ishimizda hali yarimi, endi yarimi ham yarimi bo'ldi deylik. Yarimidan kam ish bo'ldi hali. Ertaga yana bozorga chiqamiz. Bugun O'rikzor bozoridan ko'p narsa oldik. Yetishmovchiliklar bor. Hali yana Abu Sahiy bozoriga o'tamiz. Aliyana oladigan narsalarimiz bor. Hammasini olamiz, karobkalarga joylab, keyin uzun diskalarga joylaymiz. Mana shunday jarayon bo'ladi. Bir marta olib qo'yiladi, keyin bo'ldi. Xohlagan chiziqni yuravering, o'zi sotiladi. Siz uxlaysizmi, sayohatga chiqib ketasizmi, o'zi sotiladi. Pul hisobingizga tushaveradi, yaxshi bo'laveradi. Mana hamma shtrixkodlar tayyorlab olib kelganmiz. Ya'ni yana o'zidan tayyorlab kelingan osonroq bo'lishi uchun hammasini anaqa olib kelib qilishga sal vaqt ko'p ketadi. Boshida shunday qilyotdik, endi sekin-sekin tajriba oshayapti. Deyarli asosiy ishlarda yo'lda tayyorlanib kelamizda, bu yerda faqat tovarni joyiga olib, iloji bo'lsa tezroq vaqt ichida qilib, topshirib, yana qaytib ketish kerak. Endi har doim ham yurish bo'lmaydi, 2 kun, 3 kun yetadi. Bemalol kelib, tovarlarni joylashtirib, yana qaytib ketishga. Yani bizga shu qulay. Masalan, kimdir o'sha viloyatidan jo'natish qulay bo'lsa, bizga shu ketganimiz o'zimizga qulay. Ham yangi tovar ko'ramiz, ham yangiliklar va o'zimiz olib borganimiz bari boshqacha.